Hurmatli biznesmen va tadbirkorlar diqqatiga. Hurmatli ijtimoiy tarmoqlar orqali kuzatayotgan yaqinlarimiz, sizlar uchun arenda sifatida ishlatishga eng qulay lokatsiyani aytmoqchiman. Kattaqo'rg'on tumani Siplon mahallasi, Betonkaning ustida joylashgan. Bir tomoni Navoiy, bir tomoni Samarqandga juda ham yaqin bo'lgan markazda sizlarga arenda uchun joyni ko'rsatmoqchiman. 10 ga 12 bo'lgan ushbu 4 ta xonadan iborat arenda uchun mo'ljallangan joyimizni bemalol hoziroq ekraningizda ko'ringan telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib, занят qilib qo'yishingiz mumkin. Chunki bunaqa joyni ko'pchilik izlab yuradi. Hoziroq bron qilib qo'yishingiz mumkin. 4 ta xonadan iborat, hojatxonalari ham bor, hamma sharoiti bor, qo'l yuvadigan xonalar va bundan tashqari hovli qismlarimiz ham bor. Agar sizga bu yurtdor kichik qiladigan bo'lsa yoki kattaroq narsaga склад sifatida ishlataman desangiz, hovli qismi ham qo'shib beriladi va mana shu podvalimiz sizga xohlasangiz remont qilingan holatda topshiriladi. Eng asosiysi hamyonbop narxlarda. Hoziroq ekraningizda ko'ringan raqamlarga murojaat qiling. Yana qaytarib aytaman, bir tomoni Navoiyga, bir tomoni Samarqandga juda ham yaqin. Bemalol qo'ng'iroq qilib bog'lanishingiz mumkin.